بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد hurmatli birodarlar, akalar, ukalar, muhtarama onaxonlar, opa-singillar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz sizlar bilan yomon xulqlar haqida suhbatlashayotgan edik. Yomon xulqlarning asosi bo'lgan 4 ta eng yomon sifat haqida gaplashdik va shularning ikkinchisi zulm. Biz zulmni o'tdik, ya'ni zulm deganda nima tushuniladi, uni lug'aviy va istilohiy ma'nolari, zulm va zolimlarning turlari, mazlumlikning ma'nolari, zulmga rozi bo'lish mumkin emasligi, ba'zan esa zulmdan ko'z yumsa savob bo'ladigan o'rinlar ham bo'lishini bilib oldik, alhamdulillah. Endi mana shu mavzu bugun ham inshaalloh davom etadi. Zulmning hukmi haqida Imom az-Zahaviydan rivoyat qilib yozishadi mualliflar. Az-zulmu yakunu bi akli amwalin nas wa akhdiha zulman wa zulmun nas bil-darbi wash-shatmi wat-ta'addi wal-istitalati 'ala ad-du'afa wa qad 'addahu al-kabirata as-sadisata wal-'ishrin. Bu harom ishlar, gunohi kabiralardan biri zulm. Buni Imom az-Zahaviy 26-gunohi kabira sifatida sanaganlar. Zulm odamlarni molini yeyish, ularni molini tortib olish, odamlarni kaltaklash, so'kish, ularni haqqiga tajovuz qilish, zaiflar ustidan o'zini hukmronligini yuritish, mana shu ishlar zulm sanaladi. Alloh taolo va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zolimlikning oqibatlari nihoyatda xunuk bo'lishini juda ko'p oyat va hadislarda eslatishgan. Biz suhbatimizda javr bilan zulmning farqi haqida ham to'xtalgan edik. Biroz shu narsani eslab olamizmi? Ya'ni zulm bilan javrning farqi nimada edi? Bu qaysinisi? Javr, to'g'ri. Zulm oddiy odamlardan ham, hokimlardan ham sodir bo'ladi. Javr esa ko'proq hukmron sinf tomonidan biror bir masalani hal qilish uning ixtiyoriga berilgan shaxs yoki hay'at tomonidan sodir bo'ladiganini javr deb aytiladi. Buni ham alohida gunoh kabira sifatida sanaganlar. Al-kabiratul khamisa was-sadisa was-salasuna ba'da al-400 jawrul qasim fi qismatihi wal muqawwimi fi taqwimihi. Ya'ni taqsimlovchi odam o'zining taqsimotida zulm qilishi, javr qilishi yoki biror narsani baholayotgan, narxlayotgan odam mana shu ishda zulm qilishi, javr qilishi, buni javr deb aytiladi. Demak, javr asosan taqsimotda bo'ladi. Biror narsani odamlarga yoki haqdorlarga taqsimlab berayotgan mahalda shu taqsim qiluvchi odam javr qiladi. Ya'ni nohaqlik qiladi, adolatsizlik qiladi. Yoki narsalarni baholayotganda, uni bahosini, narxini chiqarayotgan mahalda ham shunday bo'ladi. Ya'ni o'zining foydasini ko'zlab. Taqsimotda ham o'ziga yaqin tanishlar yoki qarindoshlarga ko'proq ajratadi, begonalarni haqqidan urib qoladi yoki ularga bermaydi. Narsalarni baholayotgan, narxlayotgan mahalda ham o'zinikini yuqoriroq baholaydi, boshqa begonanikini esa narxini pastga uradi, yerga uradi. Bu javr. Bu ko'pincha demak mana shu ish boshlarida, hukumat arboblarida, davlat tomonidan yoki davlat tayinlagan mansabdorlar tomonidan sodir etiladi. Bunday kishilarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarda la'natlagan ekanlar. Nauzubillah. Inna hadal amra fi Quraysh idza masturahimu va idza hakamu adalu va idza qasamu aqsatu. Mana bu ish Qurayshning qo'lida bo'ladi, ya'ni rahbarlik, xalifalik. Ular rahm, shafqat talab qilingan paytda rahm qiladilar. Ular hukm yuritganlarida adolat qiladilar. Agar ular taqsimot qilsalar, adolat bilan, haq bilan taqsimot qiladilar. Wa man lam yaf'al zalika fa alayhi la'natullohi wal malaikati wan nasi ajma'in. Kimki agar mana shu ishni qilmasa, ya'ni mana shu vazifani to'g'ri bajarmasa, bas unga Allohning va malaikalarning va barcha odamlarning la'nati bo'lsin deb aytgan ekanlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bugun zulm haqida kelgan hadislar asosida suhbatimizni davom ettiramiz.
Bu mavzularga ajratganimizda birinchi mavzu zolimning qo'lidan tutish, uning qutulishiga yordam berish degan mavzu bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan hadis Buxoriyda keladi. An Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qol qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unsur akhaka zoliman aw mazluman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, birodaringga xoh u zolim bo'lsin, xoh mazlum bo'lsin, yordam ber deb aytdilar. Bu hadis juda ham mashhur, ko'pchiligingiz hammangiz deyarli bilasiz. Ya'ni nima deyilayotganini. Bunda sahobalar ya Rasululloh mazlumga yordam berishni tushunamiz, bilamiz, lekin zolimga yordam berish qanday bo'ladi deb so'rashganda ta'khudhu fawqa yadi. Uni qo'lini ustidan ushlaysan dedilar. Ya'ni qo'lini ushlab uni zulmdan to'xtatish ma'nosida zolimlarni zulmdan qaytarish, ularga yordam bo'ladi ekan. Navbatdagi mavzumiz zolim hukmdorlar shafoatdan mahrum ekanliklari haqidagi hadis. عن معقل بن يسار رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صنفان من أمتي لا تنالهما شفاعتي. Mening ummatimdan ikki sinf bor, ularga mening shafaatim nasib bo'lmaydi degan ekanlar. Ibn Abi Asim fi sunna va qala al-Albani sahih. Sultonun g'ashumun zolim sulton, podshoh, davlat rahbari, bugungi kunda prezident, bosh vazir, podshohisi ham bor va hokazo, davlat tepasida o'tirgan odamlar. Zolimlarga mening shafaatim nasib bo'lmaydi. Va g'alin fi dini yashhadu alayhim va yatabarra'u minhum. Dinda g'ulu ketgan, chuqur ketgan odam ummat ustiga yomon guvohlik beradi va ulardan o'zini uzoq tutadi. Ya'ni odamlarni hammasini yomonlab, ularni qoralab, ulardan o'zini ajratib alohida bo'lib oladi. O'zini yo'li to'g'ri va unga hech narsa to'g'ri kelmaydi. Bunday insonlar demak Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shafaatlaridan mahrum bo'ladi. Nauzubillah, Alloh asrasin. Ko'pincha zolim hukmdorlar ham shunaqa bo'ladi. Ya'ni xalqdan o'zini uzoq tutadi, xalqdan o'zini ajratib oladi. Xalqni qoralaydi. Ya'ni hammasi odamlar shunday noto'g'ri ish qilyapti, xalq va hokazo gunohkor, jinoyatchi shundan kelib chiqib zulm kuchayaveradi va buning oqibati mana oxiratda ular payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shafaatlaridan benasib qolish xavfi bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'min musulmonlarni, siz bilan bizni zulmdan ogohlantirganlar, har bir musulmon ikkinchi bir musulmonning birodari ekani haqida aytib, al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu va la yuslimuhu va man kana fi hajati akhihi kana Allohu fi hajatihi. Kimki birodarining hojatini bitirish yo'lida bo'ladigan harakatda bo'lsa, Alloh uning hojatini bitirayotgan bo'ladi. Va man farraja an muslimin kurbatan farrajallohu anhu kurbatan min kurbatil qiyamah. Kimki bir musulmonning mashaqqatini yengsa, daf qilsa, hal qilsa, Alloh uni qiyomat kunidagi mashaqqatlardan birini hal qiladi, daf etadi dedilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadislari. Yana shuning davomida kimki bir musulmonning aybini yopsa, Alloh qiyomat kuni uning aybini yopadi dedilar. Va musulmonlarni bu dunyoda bir-birlariga zulm qilishdan ehtiyot bo'lishga chaqirib, shu bilan birga agar kimda kim zulm holati sodir bo'lgan bo'lsa, shundan tezroq qutulib olishga ham da'vat qiladilar. Man kanat lahu mazlamatun li akhihi min 'irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawm. Qaysi bir inson bu dunyoda bir birodariga zulm o'tkazgan bo'lsa, xoh uning obro'siga til tekizgan, uni hurmatini to'kkan yoki mana shunga o'xshash biror bir zulm undan sodir bo'lgan bo'lsa, bugun uni qutulib olsin, o'zini oqlab olsin, ya'ni uzrini bayon qilib olsin. Hali shunday bir kun keladiki, unda na dinor, na dirham, pul, mol, dunyo bo'lmaydigan bir kun keladi. O'sha paytda faqat solih amallar bilan hisob-kitob qilinadi. Kim birovga zulm o'tkazgan bo'lsa, zulmning turi ko'p, tili bilan, qo'li bilan zulm qilish mumkin odamlar. O'sha zulmdan qutulish faqat solih amallar bilan bo'ladi. Ya'ni oxiratda solih amallar, hasanotlar juda ham tanqis bo'lib, odam solih amallarga, savoblarga muhtoj bo'lib turgan paytda faqat ana shu bilan hisob qilinadi. Ya'ni zulm o'tkazgan odamlarga o'zining savobidan beradi.
agar savobi qolmasa, ya'ni berib savobi tugasa, zulm ko'rganlar, mazlumlarning gunohini bunga yuklashga boshlanadi. Mana shunday qilib odam oxiratda hisob kitob qilinadi. Ana shunday holat yuzaga kelmasdan turib, bu dunyoda bir-birlaringizdan uzr ma'zuringizni so'rab, orangizni ochiq qilib, mazlamalar bo'lsa, zulm o'tkazilgan joylar bo'lsa, xalos bo'lib oling deb buyuradilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Alloh taolo hammamizni zulmdan ozod qilsin. Zulmni zulm ekanini ko'radigan bo'laylik. Ko'pincha biz zulm ekanini bilmaymiz, bilmasdan zulm qilamiz, o'zimiz jonimizga ham, birodarimizga ham, oilamizda yoki atrofimizda. Alloh hidoyatga boshlagan, qalbini ochiq qo'ygan odamlar esa bu narsani ko'radilar. Ulamolar aytadilarki, az-zulmu min zulmatil qalb. Yani Ibnul Qayyim rahimahulloh yozadilarki, zulm qalbning zulmatidan paydo bo'ladi. Biz o'tgan safargi suhbatimizda zulmni lug'aviy ma'nosida aytib o'tdik. Ma'nolaridan biri nima ekan? Demak, zulmat. Zulmning ma'nolaridan biri zulmat, qorong'ulik. Qorong'ulikda narsalar ko'rinmaydi, yo'l ham ko'rinmaydi. Zulmat ekan, inson qalbining zulmatidan paydo bo'ladi. Inson qalbi qora bo'lsa, zulmat bo'lsa, nur bo'lmasa, uning iymonida nur bo'lmasa, ya'ni iymonsiz deb aytilmaydi-ku zulm. Lekin iymonning nuri o'chib qolgan bo'ladi. Iymoni bo'ladi, lekin uning nuri bo'lmaydi. Uning qalbi qorong'u bo'ladi. Qorong'u qalb bilan u hech narsani ko'ra olmaydi. Uni dunyodagi yo'li qorong'u bo'ladi. Ko'zi ochiq, yo'li yorug'ga o'xshagan bilan noto'g'ri ishlarni qilaveradi. Xuddi qorong'uda yurib qoqilgan odamga o'xshab qoqilaveradi, zulm qilaveradi, noto'g'ri ishlarni qilaveradi. O'ziga ham, boshqalarga ham zulm qilib yuraveradi. Na'uzubillah. Shuning uchun Alloh hammamizni qalbimizni ochsin. Qalbimizga Alloh nur ato qilsin. Qalbimiz agar nurlansa, yorishsa, biz zulm nima, adl nima ajrata olamiz. Agar qalb qora bo'lsa, inson zulmni adolat deb biladi. Men to'g'ri gapiryapman, to'g'ri ish qilyapman, adl qilyapman deb zulm qiladi. O'ziga birov adl qilib to'g'ri gapirsa, voy zulm qilyapti deydi. Adolatni zulm deb biladi. Nasihatni haqorat deb biladi. Maslahatni aql o'rgatish deb biladi. Meni yerga uryapti deydi. To'g'ri gap yoqmaydi, haqiqat yoqmaydi, adolat yoqmaydi, adolatni zulm deb biladi. Ya'ni uning qalbi qorayib qolgandan shunday bo'ladi. Alloh asrasin. Bugungi suhbatimiz davomida biz ko'proq zulm ko'p sodir bo'ladigan toifa haqida gapiramiz. Mana so'zimizning avvaliga ham shu haqda ozgina gapirdik, keyin oddiy odamlar o'zaro munosabatlar haqida birrov to'xtab o'tdik. Endi zulm eng ko'p sodir bo'ladigani, zulm deganda darhol odamlarning xayoliga keladigan o'sha oddiy zulm. Bular kimdan sodir bo'ladi? Podshohlardan, hukmdorlardan, qo'lida quvvati bo'lgan, davlati bo'lgan, puli bo'lgan, kuchi bo'lgan odamlardan, ishi yurishib turgan odamlardan zulm sodir bo'ladi. Ishi yurishmayotgan, qo'lida puli bo'lmaganlardan ham sodir bo'ladi, lekin ko'prog'i ana ulardan. Mana bu mavzumizni biz ichidagi kichkina sarlavhamizni eng suyukli va eng manfur degan tarzda qo'ysak bo'ladi. Eng suyukli ham, eng manfur bo'lgan ham o'sha bir toifa, o'sha bir shaxs bo'lar ekan, ya'ni podsho xalqi, ya'ni hukmdor xalq. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أحب الناس إلى الله يوم القيامة وأدناهم منه مجلسا إمام عادل وأبغض الناس إلى الله وأبعدهم منه مجلسا إمام جائر رواه الترمذي. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, qiyomat kuni Alloh taologa eng suyukli bo'lgan inson va Allohga eng yaqin turadigan odam odil imom, ya'ni odil podshoh, odil davlat rahbari. Allohga eng manfur, yomon ko'rinadigan, Alloh eng yomon ko'radigan va undan eng uzoqda qoladigan, ya'ni Allohning rahmatidan uzoqda qoladigan odam imamun jair, javr, sitam qiluvchi, ya'ni zolim podshoh, zolim rahbar. Imom degan mana oyatlarda, hadislarda shu rahbar ma'nosida keladi ko'p, ya'ni davlat boshlig'i ma'nosida. Demak, bu chaqiriqlar yoki bu ogohlantirishlar agar to'g'ri qabul etishsa, bu nasihatlar bizning nasihatimiz emas, Allohning nasihati, payg'ambarning nasihatlari. Biz faqat o'rtada vositachi, o'qib beruvchi, o'quvchi, yetkazuvchi.
Bu nasihatlar, bu chaqiriq da'vatlar prezidentlar uchun, davlat rahbarlari uchun, hokimlar uchun, hukumat tepasida o'tirgan odamlar uchun. Bularga juda ham qattiq ogohlantirishlar berilgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam salasun axafu ala ummati deb aytganlar. Imom Ahmad rivoyat qilgan va Alboniy sahih sanagan hadis. Jabir ibn Samuradan rivoyat. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, 3 toifa odam bor, ummatimga shulardan qo'rqaman. Ya'ni shulardan yomonlik yetadi, shulardan zarar yetadi, zulm bo'ladi. 3 toifa odam yoki 3 xil amal desak to'g'riroq bo'lar ekan. Al-istisqo bil anva, ya'ni yulduzlardan yordam so'rash, munajjimlik, yulduzlarga sig'inish, o'shalarga qarab fol ochish va ularga qarab yomg'ir tilash va hokazo shunga o'xshash ishlar, ya'ni shirk amali. Keyingisi va hayfus sulton, sultonning zulmi. Undan keyingisi takzibun bil qadar, qadarni yolg'onga chiqarish. Demak, mana shu 3 ta narsadan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'rqaman deganlar, ya'ni odamlar ichida sodir bo'ladi. Haqiqatan bor, munajjimlar ham bor bugungi kunda. Ya'ni haq din chetda qolib, har xil narsalar, xurofotlar bilan o'zini ovutib yuradiganlar bor. Podshohning zolimligi esa bugun dunyoni hammasini egallagan desa ham bo'ladi yoki moda bo'lgan desa ham bo'ladi. Illo sanoqli odamlar bundan mustasno bo'lishi mumkin. Ya'ni davlat rahbari bo'lib, mamlakatni boshqarib turib, zulmdan o'zini ehtiyot qilib, iloji boricha zulmdan uzoq bo'layotganlar ham mutlaqo yo'q deb bo'lmaydi. Ammo aksariyat qismi mana shu zulm bilan umr kechiradi, hayotini davom ettiradi. Sulton saltanati, mamlakati, hukmdorligi faqat zulm bilan tik turadi. Zulm qilmasa ular mamlakatni boshqara olmaydi, ularda qobiliyat yo'q. Ya'ni bir ishni qilish uchun har kim har xil usul qo'llaydi. Biroq yengil, yumshoq, shirin so'z bilan, yaxshi gap bilan ish bitira oladi. Bolalariga ham gapirib, uyda ham yoki shogirdlarini ham, o'quvchilarini ham yoki qo'lda ostidagilar ishlatganlar bilan bir kichik tashkilot, jamoat bo'lsa ham yaxshi gaplar bilan ishni bitira oladi. Ba'zi odam esa unaqa qila olmaydi, unda qobiliyat yo'q. U baqirish kerak, u so'kish kerak, u yoki tepish kerak, astag'fir, yoki urish kerak. Shunaqa rivoyatlar qilishadi-yu prezidentlardan. Kuldon bilan urgan ekan, qoshning o'rtasi yorilibdi. Keyin orqasiga tepibdi. Keyin ostonagacha tepib olib chiqib qo'yibdi. Bunaqa rivoyatlar hozir tarqagan-ku, bor-u. Ya'ni ular shunaqa qilmasa, u prezident bo'la olmaydi. U shunaqa o'rgangan yoshligidan. Hamma ishda shunaqa u. O'zi shunaqa deb tushunadi. Shunaqa qilmasa bo'lmaydi deydi. Uning miyasiga shu narsa o'rnab qolgan. Alloh o'zi tavfiq bersin. Hammada har xil, lekin inson iloji boricha aql bilan, zakovat bilan, muloyimlik bilan ish yuritishga yoshlikdan boshlab o'rganish kerak. Hozir yoshlarga kim bo'lsa ham tarbiya berayotgan mahalda kattalar, ayniqsa mana shu zulmni ko'rganlar, nohaqlik, adolatsizlikni ko'rgan odamlar yoki tortayotgan odamlar, buni tahlilini ham qilishimiz kerak. Qayerdan keldi bu balo? Qayerdan o'sib chiqdi? Bu bir sassiq narsalar. Albatta pastdan chiqadi. Ular ham tug'ilgan qachondir, chaqaloq bo'lgan, tarbiya topgan. Qanday tarbiya topgan? Xullas, yoshlarning tarbiyasida bu narsa ogohlik, saboq, maktab bo'lish kerak. Bolalar yoshlikdan boshlab aqli, zakovatli, sabrli va xulqi yaxshi, odobli, mehribon, shafqatli, bir-biriga yaxshilik qila oladigan qilib tarbiyalash kerak, toki shularning ichidan rahbarlar o'sib chiqsa, ana unda shu adolatli, bir rahmdil, mehr shafqatli, hamma og'irlikni o'ziga olib bo'lsa ham xalqiga zulm qilmaydigan, xalqqa keladigan zulmni o'ziga sotib oladigan odamlar keyin yetishib chiqadi. Bu bir kunlik ish emas bu. Bu uzoq vaqtlik mehnat, mashaqqat. Mana bu hadisda o'sha podshohlar, davlat rahbarlari va ularning atrofidagilarga taalluqli so'zlar bor. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صنفان من أهل النار لم أرهما. Ikki guruh bor, men hali ularni ko'rganim yo'q dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan, Muslim rivoyat qilgan hadis.
ikki toifa odam bor, men ularni ko'rganim yo'q. Qavmun ma'ahum siyatun ka'adnabil baqar yadribuna bihan nas. Bir qavm bo'ladi, ularning qo'llarida sigirning dumiga o'xshagan qamchin bo'ladi. O'sha bilan odamlarni uradilar. Va nisaun kasiyatun ariyat, yana kiyim kiygan yalang'och ayollar bo'ladi. Mumilat mailat, odamlarni yo'ldan uradigan, o'zlari ham yo'ldan urilishga moyil, tabiatan o'zi buzuq, ichi dili o'zi egri. Shu egri narsani qidirib yuradigan, odamlarni ham egri yo'lga boshlaydi, o'zi ham egrilik ozgina bo'lsa o'sha yoqqa qarab og'ib ketadigan ayollar. Ru'usunnaka asnimatil buxtil ma'ilati, ularning boshida xuddi tuyani o'rkachiga o'xshagan narsa bo'ladi, ya'ni sochlarini baland qilib yurishdi. La yadkhulnal jannata va la yajidna rihaha, ular jannatga kirmaydilar, jannatning hidini ham topmaydilar. Jannatning hidi mana shuncha masofadan kelib turadi, o'sha hidini ham topmaydilar deganlar. Jannatning hidi bir rivoyatda 40 yillik, yana bir rivoyatda 500 yillik yo'ldan kelib turadi deganlar. Mana shu ikki toifa odamlar, bular har ikkisi ham bu dunyoda bor, hamma biladi, ularni taniydi. Birinchi toifasi kimlar? Birinchi toifasi mirshablar, askarlar, politsiya, militsiya va hokazo. Oti har xil bo'lishi mumkin, lekin ularni qiladigan ishi mana shu odamlarni nohaq kaltaklab, rezina tayoqlar bilan yoki boshqa har bir zamonni o'ziga yarasha tayog'i bo'ladi, qamchini bo'ladi. Qadimda qamchini bo'lgan, hozirda tayoq. Bular payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldindan ogohlantirganlar, xabarini berganlar. Mana shunday odamlar bo'ladi, bular jannatga kirmaydi. Demak, jannatga kirmasa boshqasi qayer? Boshqa joy, do'zax bo'ladi. Ular do'zaxga boradigan do'zaxiy odamlar. Ularni nomma-nom falonchi, pistonchi deb aytmasdan, lekin umumiy tarzda aytilsa joiz. Har biri eshitsa o'ziga xulosa chiqarib olish kerak. O'sha manmikanman deb qo'rqish kerak. Qo'lingda tayog'ing bo'lsa, san bo'lishing mumkin. O'sha tayoq bilan urganmisan yoki urmoqchimisan? Demak, sen do'zaxga ketayotgan bo'lishi mumkin. O'zingni o'zing o'ylab qo'y. Boradigan joyingni bilib qo'y. Qani shu zolim prezidentni himoya qilish uchun, o'shani bergan harom pulni yeyish uchun, o'sha harom bilan bolasini boqish uchun, o'sha ishda ishlash uchun odamlarni uradi yoki otadi yoki o'ldiradi. Mana shu do'zax odamlarning ishi bo'ladi bu. Allohdan qo'rqadigan, jannat umid qiladigan, dilida shafqati bo'lgan odam tayoqni otib yuboradi. Qo'ldan kelsa o'sha ur degani o'zini urib, keyin ketadi. Mana senga urush, sen o'zing bilgin urush qanaqa bo'lishini, oldin seni uraylikchi, qanday bo'lar ekan, yoqarmikin deb. Bular Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning mana shunday qattiq so'zlarini eshitishlari kerak. Eshitmadik, biz bilmaganmiz demasliklari uchun oxiratda. Ehtimol shu hadis eshitgandan keyin ba'zilari qo'rqar, tavba qilar, agar musulmonman degan so'z rost bo'lsa. Chunki ularni deyarli hammasi musulmonman deydi o'zini. Mana shu sharqda, ya'ni musulmon mamlakatlardagi politsiya yoki askarlarini ichida kofirman deydigani yo'q hisob. Hammasi musulmonman deydi. Podsholari ham shu ahvol. To'pisi tor kelib qolgan mahalla chiqib kalima ham o'g'irib yuborishi mumkin. Lekin qilayotgan ishi kofir va zolimlarga o'xshab ketadi o'zi. Ehtimol u dinda emasdir, iymoni yo'qdir. Agar musulmon bo'lsa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'zlari qalbiga ta'sir qiladi. Mana bu hadis esa sudyalar uchun, prokurorlar, sizlar uchun, qozilar, musulmon mamlakatlarda qozilar deyshadi. Musulmon mamlakat, lekin dunyoviy hukumatlar, boshqa hukumatlarda sudya deyshadi. Sudyalar, eshitsangizlar sizlar uchun. An Burayda al-Aslami radhiyallohu anhu qol قال رسول الله صلى الله عليه وسلم القضاة ثلاثة. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar, qozilar 3 toifa bo'ladi. Vahidun fil jannati, bir toifasi jannatda bo'ladi. Vasnani fin nar, 2 guruhi do'zaxda bo'ladi. Famma allazi fil jannati farajulun arafa al-haqqa faqada bih. Jannatda bo'ladigani haqni tanigan va shu haq bilan hukm chiqargan odam, qozi. Va rajulun arafa al-haqqa fajara, endi 2 toifasini aytayaptilar. O'sha 2 toifasi do'zaxda deganlarining biri haqni bilib turib fajara fil hukm, hukmda javr qilgan,
yuqorida aytdik-ku, javr degan so'z shu hokimlarga taalluqli. Mana bu hadisda ham javr kalimasi kelyapti. Javr qilgan, ya'ni zulm qilgan, nohaqlik qilgan, nohaq hukm chiqargan, nohaq odamlarni o'limga hukm qilgan, qamoqqa hukm qilgan, jazoga hukm qilgan, nohaq haqni bilib turib, ya'ni o'sha odam shu hukmga loyiq emas aslida, lekin u sudya majbur. Men majburman, shunaqa qilmasam meni ishdan haydab yuboradi. Bola chaqam och qoladi. O'zing ham och qolib o'lganing yaxshi aslida. O'lib borsang xursand bo'lasan. Shu ishingdan haydab yuborib sen o'lsang, keyin xursand bo'lasan. Agar aqling bo'lsa, musulmon bo'lsang, sen bu narsani tushunasan. Tushungan odamlar ham qochadi, tushungan odamlar hijrat qiladi. O'sha narsadan o'zini uzoq olib, yoki tushungan odamlar o'zi zulm ko'rsa ham birovga zulm qilmaydi deb. Sen tushunsang, sen ham shu ikkita yo'lni birini tanlaysan. Aks holda shu bilib turib insonni u musulmon bo'lish shart emas, adil va rahm shafqat bilan muomala qilinishi uchun kofir bo'lsa ham, zimmiy bo'lsa ham, boshqa dindagi bo'lsa ham, g'ayridin bo'lsa ham, hatto hayvon bo'lsa ham, it bo'lsa ham, mushu bo'lsa ham unga zulm qilish mumkin emas. Unga nohaq hukm o'qish mumkin emas. Nohaq hukm o'qigan odam jahannamga boradi. Ikkinchi toifa va rajulun qado lin-nasi ala jahlin fa huwa fin-nar. Bilmasdan, uni haqligini bilmasdan nohaq deb o'ylab hukm chiqargan qozi, sudya kechirlar ekanmi? Ay bu kishi bilmadilar endi, bilmas ekanda endi. Nima qilasizlar? Ko'p gapirib bu odam haqida. Shunaqa ekanmi? Mana Rasulullohning so'zlari sallallohu alayhi vasallam, bilmasa o'tda o'tirmasin. O'tda biladigan odam o'tiradi. Bilmasdan hukm qilsang ham do'zaxga tushasan. Bilmadim, hali ko'pi gapiradi buni, vaqti keladi. Bilmadim deydi. Ya'ni qaysidir biri bildim, lekin majbur edim deydi. U ham do'zaxda, bu ham do'zaxda. Do'zaxdan qo'rqsa, oxiratga ishonsa, Rasulullohga iymon keltirgan bo'lsa, Allohga iymon keltirgan bo'lsa, musulmonman deydigan bo'lsa, marhamat qilib sudyalikdan voz kechsin yoki o'sha yerda mard bo'lib, to'g'ri haq gapni gapirsin. Ana undan keyin yo haydalar yoki qamalar, qamarsa ko'radi o'zi ham qancha odamlarni qamagan, qanday o'tirganini ko'rib chiqadi bir. Haqiqatni tushunib chiqadi. Agar o'sha o'tirgan sudyaligingda gapira olmasang, marhamat, dunyo keng. O'zbekistonda hamma yo'lni temir devor bilan o'rab tashlay olmadi hali prezident. Ochiq, xohlagan tomondan chiqib ketishing mumkin. Senga yordam beradigan musulmonlar ham bor, musulmon emaslar ham bor, bemalol borishing mumkin. Agar Alloh uchun deb hijrat qilsang, senga ajr bo'ladi, savob bo'ladi, Alloh yordam beradi, jannatga borasan inshaalloh. Aks holda do'zax, jahannam. Biz qo'rqisayotganimiz yo'q, qo'rqmasligi ham mumkin. Qo'rqmasang o'tiraver, ko'rasan oxirida. Bilib turib hukm qilsangiz do'zaxdasiz. Bilmadim deyman deb o'ylayapsizmi? Yo'q. Bilmasangiz ham do'zaxdasiz. U bilmaydigan odamlarning joyi emas u. Bilmaydigan odamlar boshqa pastroqda bo'lish kerak. Sizlar o'zingiz ko'pingiz musulmonman deysiz o'zingizni. Uyingizga borib tavba ham qilarsiz balkim. Sadaqa berarsiz, harom pullaringizdan. Xudoyi qilarsiz, mahalladagi odamlarni chaqirib. O'lsangiz janoza o'qiladi albatta sizga. Janozasiz ko'milmaysiz. To'y qilsangiz nikoh o'qitasiz, lekin baribir do'zaxga ketasiz. Janoza o'qitsangiz ham do'zaxga ketaverasiz. Nikoh o'qitsangiz ham kofir bo'lib qolaverasiz agar Allohdan qo'rqmasangiz. Sadaqa bersangiz ham hech qachon halol yemaysiz. Harom yeb yuraverasiz. Na'udzu billahi minal harom, na'udzu billahi minaz zulm. Endi o'sha atrofdagi odamlar, bu zolimlarni qo'llab-quvvatlayotgan askarlar, vazirlar, sudyalar va hokazo hammangizga din islomda javob bor. Alloh va payg'ambar birortangizni eslardan chiqarishmagan. Bu din islom hammangizga chiroyli nasihat qiladi. Agar olsangiz chiroyli, oling, marhamat. Yaxshilik bilan tuzalsangiz yaxshi. Yaxshilikni yoqtirmasangiz xuddi o'zingiz qilganga o'xshagan yomonlikni ko'rasiz. Narro berrodagi odamlar, zulmga guvoh bo'lib turgan odamlar, ular uchun mana bu hadis. Ani Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhuma qol, inna ummuhu Nu'man ibn Bashir radhiyallohu anhuma dan rivoyat, u kishining onalari bu bolamga bir hadiya bering deb bir alohida mulkni bolasiga berishni talab qilib turib olgan ekan. Keyin otalari unga majbur bo'lib o'sha onasini rozi qilish uchun bolasiga yaxshi bir muomala qilib, unga alohida bir hadiya bilan muruvvat qildi, uni siyladi,
ko'pincha onalar shunaqa bo'ladi-da, bolasiga yon bosib, ba'zan noto'g'ri, nohaqlik qilayotganini o'zi bilmay qolar. Onalik mehr, muhabbati shunaqa kuchli bo'ladi. Lekin islomda ish, amallar mehr, muhabbat bilan hal bo'lmaydi. Eng tepada emas. Eng tepada iymon, aql, zakovat turadi. Mehr, muhabbat, shafqat uning yonida yordamchi bo'lib turadi. Aql bo'lsa, shafqat bo'lmasa bo'lmaydi. Lekin hammasi shafqatga aylanib ketib qolsa, unda haq esdan chiqib qoladi. O'sha ba'zi onalarda shunaqa bo'ladi, rahmu shafqatni toshib ketganidan o'zlari ham adashib ketib qoladi va bolasiga shunaqa alohida bir hadyalar qilishni, mana bolam deb unga ko'proq muruvvat qilishni talab qilib turadiganlar bo'ladi. Bu yerda ham shunday bo'lgan ekan, keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni oldilariga olib borib shuni guvohlantirasiz. Rasululloh shunga guvoh bo'lsinlar. Shunaqa bir mustahkamlab qo'ymoqchi bo'lgan ekanda endi berayotgan hadyasini. Keyin ota ham yo'q deyomasdan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldilariga olib bordilar. Otam meni olib bordilar deydilar bu kishi Nu'man. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilariga qo'limdan yetalab olib bordilar va ya Rasululloh inna umma hada bint Rawaha a'jabaha an ushhidaka ala allazi wahabtu libniha. Mana buni onasi bint Rawaha men shunga bergan, hadya qilgan narsamga sizni guvoh bo'lishingizni istayapti dedilar. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بشير ألك ولد سوى هذا. Ey Bashir, seni bundan ham boshqa bolalaring bormi? Ha, dedi u kishi. Bashir. Faqala akullahum wahabta lahu misla hadha? Ularning hammasiga mana shunaqa qilib berdingmi? Xuddi mana shunaqa hadya qildingmi? Yo'q, dedi u kishi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Ko'pchiliklar bilasizlar, nima dedilar? Sizga guvoh bo'lmayman dedilar. Rahmat. Fala tushhidni izan. Undoq bo'lsa meni guvoh qilma dedilar. فإني لا أشهد على جور. من جورga, zulmga guvoh bo'lmayman. Ravah Muslim, Ibn Majah va Nasa'i. Oddiy oilada bo'layotgan zulmga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam guvoh bo'lmayman. Bora qol dedilar. Aytmadilar, ha xo'p, endi bundan keyin buni qilmagin. Bo'pti demadilar. Bo'pti, boshqalarga olib berasan-a demadilar. Men guvoh bo'lmayman bu zulmga dedilar. Oilada kichkina uni tuzatish qiyin emas edi uni. Ya'ni olib bergin desalar, Rasululloh aytdilar, olib berar ekanman desa bo'laveradigan narsa edi. Lekin siz bilan bizga ibrat uchun aytildi. Bundan katta zulmlarga odamlar guvoh bo'lib indamasdan ketaveradi. U davlatni boshlig'ining yonida o'tirgan hokimlar, vazirlar esa u erta kunda zolim ular. Ular ham o'sha otasidan o'rganganini qilaveradi. Zolim hukmdorlarni, prezidentlarning yonidagilar ular hali vaqti keladi. Prezidentlardan tanishadi. O'zlarini mazlum qilib ko'rsatishadi. Lekin kech bo'ladi. Hozir ular zolim. Shuning uchun sizlar hozir ey zolimlar desak bo'ladi. Ya'ni prezident atrofini o'rab turgan zolimlar, uni buyruqlarini bajarib turgan zolimlar hali tonasizlar. Lekin kech bo'ladi unda tonganingiz. Hozir toninglar. Hozir tavba qilinglar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlarini eshitdinglar. Zulmga guvoh bo'lmanglar. Sizlarga tegmayapti prezident. Sizlarga zulm qilmayaptimi? Sizlar ham tortyapsizlar, lekin sizlar ko'proq yeyapsizlar-da. O'shaning uchun urgani ham bilinmaydi. Urib tepsa ham sizlarga katta to'laydi. O'shaning uchun indamaysizlar-da, lekin zulm baribir. Sizlar chidasanglar, xalq chidash qiyin, odamlar chidash qiyin. Ularga bermayapti ham. Ularga sizlarga o'xshab katta to'lab qo'yib keyin yoki poralarning yo'lini ochib qo'yib keyin zulm qilsa ham boshqa gap. Unaqa emas. Ularni borini olyapti ham, keyin uryapti ham. Ham urib, ham pulini olyapti. Endi o'shalarga guvoh bo'lib turibsizlar sizlar, hokimlar yoki mahalla raislari. Sizlar hamma narsa tinch deb yozib beryapsizlar. Yuqoriga raport yozasizlar. Sizlar zulmga guvohsizlar. Payg'ambar qo'rqqan narsadan sizlar qo'rqmaysizlar. Subhanalloh. La havla va la quvvata illa billah. Hali sizlar ham vaqt keladi, o'zinglarni mazlum qilib ko'rsatasizlar. Namoz qilganlarni yozib berasizlar, hijoblilarni yozib berasizlar, uyga borib do'q qilasizlar, so'kasizlar, qo'rqitasizlar. Sani deb mahalla palon bo'lyapti, piston bo'lyapti deb. Subhanalloh. Hali ko'rasizlar, o'lasizlar. Ana undan keyin boshlanadi. Nima bo'lishi? O'lmasdan turib ham boshlanishi mumkin. Ko'ryapsizlar dunyoni. Sizlar aytgandaqa bo'lmas ekan, ko'rdinglarmi? Podshohiylar sizlarga nima deb keladi? Qilavur, uruvur, o'ldiruvur. Mana bunaqa qilib o'ldir. Peshonasidan ot, palon qil, piston qil. Mana qilib qiynamaysanmi?
deb so'kadi kattalar. Lekin ular shunaqa qiynaydi. Hech narsa bo'lmaydi, men turibman. Yevropasi ham, boshqasi ham kela olmaydi. Hech narsa bermaydi, hech narsa qilmaydi. Men turibman deydi. O'shaning uchun borib bizni Xudoyimiz ham falonchi, payg'ambarimiz ham falonchi, qanasini Xudoying kelsinchi, qutqarsinchi deydi. Ana bitta Xudo nima bo'ldi? Qo'sh turon ichidagi Xudo. Boshqasi nima bo'lyapti? Alloh bor, Alloh haq, la ilaha illalloh. U osmonda ham Alloh, yerda ham Alloh. U Alloh Misrda ham, Tunisda ham, Liviyada ham o'sha Alloh, O'zbekistonda ham o'sha Alloh. Ya'ni o'sha Allohning hukmi yurib turibdi hozir hamma yerda. Lekin Alloh tashab qo'yadi azini. O'sha zolimlarni bir o'ynat ichidagilarni bir chiqarib olsin deb qo'yadi. Keyin hukmi kelganda hukmni o'qiydi, jazosini istasa shu dunyoda beradi, istasa olib ketib oxiratda beradi. Musulmonlarni qora qilib ko'rsatayotgan xodimlar, xizmatchilar, amaldorlar, mansabdorlar, sizlar buni eshtinglar. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أكبر الكبائر استطالة المرء في عرض رجل مسلم بغير حق. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildilar. Bu hadisni Alboniy sahih sanagan, Abu Davud rivoyat qilgan hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: gunoh kabiralarning eng yomoni, eng ulkan gunoh kabiralardan biri inson bir musulmonni ustidan zo'ravonlik qilib, uni obro'sini to'kishi, nohaq uni obro'sizlantirishi. Mana gunoh kabiralar tiqilib yotibdi hozir O'zbekistonda. 10 minglab bunaqa musulmonlarni obro'sini to'kib, qoralab, ular terrorist, ular ekstremist, vahobiy, bo'lginchi va hokazo degan gaplarni gapirayotgan tillar, ya'ni o'sha odamlar bunday u yoqqa bu yoqqa bo'lsangiz, u tomondagilar ham keladi o'shancha soni. Ya'ni tinch yashash uchun, o'sha harom mansabda o'tirib pulni olish uchun shu gaplarni gapirish kerak edi ular. O'zi ichida bo'lmasa ham, dilida bo'lmasa ham, lekin tilida shu narsani gapirish kerak edi ular. Lekin ular jim turadi, tinch o'tiradi. Ular yozish kerak edi odamlar ustidan. Ayg'oqchilar, posbonlar, muttahamlar, shpionlar. Ularni bekorga boqormaydi-ku, so'yib yemaydi hukumat ularni. Ularni ishlatadi. Ozgina pul bilan ko'pgina ish qilishadi ular. O'shalarni qilayotgan gunoh kabirasi mana shu. Musulmonlarni qoralab, obro'sini to'kib, namoz o'qisa bo'ldi, yetadi o'shani o'zi. Yoki Qur'on o'qisa, yoki soqol qo'ysa, endi u soqol, ro'mol uni gapirmasak ham bo'ladi hozir. Namoz o'qigan ham hozir ro'yxatda mahallada. O'shani ham mahalla raislari yoki posbonlari yoki ichki ishlar xodimlari yuqoriga hammasini sotishyapti, yozishyapti, berishyapti. Shuni evaziga ular pul olib yeb, semirib, xursand bo'lib, yaltillab yurishibdi. Astag'firulloh, la havla va la quvvata illa billah. Gunoh kabiraning eng kattasi. Ular balkim ba'zi bir harom ishlarni qilmayotgandir. Aroq ichmayotgandir ba'zi bir, lekin aroq ichmaydigan ham kam-ku o'zi. Lekin nima bo'lganda ham mana shu holat. Endi gunoh kabiraning eng kattasini qilayotgan bo'ladi. Qirg'izistonda qancha odamlar qirilib ketdi, tiriklayin olovda yoqib kulayotganini ko'rdik, astag'firulloh. Odamni yoqib, qiyqirishib, baqirishib, o'chirma deb turganlarni ko'rdik. So'yganlarni, otganlarni, chopganlarini, endi ayollarni tahqirlagan va hokazolarni takrorlashga o'rin yo'q, uni gapirishga hojat emas, hammasini bilasizlar. Lekin bitta narsa taajjubli. Mana shu narsalar borishidan oxirga boshlanib tugaguncha biror joyda bir terrorizm degan gap chiqdimi? Terroristlar degan gap chiqdimi? Birontasi miq etmadi. Hech kim terrorist deb yozmadi. Terrorist degan so'zni olib qo'ygan saqlab. Bitta musulmon agar o'zini haqqini himoya qilib chiqsa, ana unga darrov kerak bu narsa, unga yopishtirish kerak. Mana ko'ring, ya'ni musulmonning obro'sini to'kish, islomning obro'sini to'kish uchun qilinayotgan ishlar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning mana bu so'zlari, bu ko'proq o'sha tashkilot rahbarlariga, mahalla raislariga, ya'ni ozgina odam bilan bo'lsa ham zulmga xizmat qilayotgan odamlar uchun. Ma min amira asharatin illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maghlulan la yafukkuhu illa al-'adlu aw yubiquhu al-jawr. Rawahu Ahmad. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat. U kishi aytdilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar, qiyomat kuni 10 ta odamga bosh bo'lgan odam ham qo'li bog'langan holda keladi bo'yniga. Adil kelib uni yo yechib yuboradi, yo javr kelib uni jahannamga uloqtirib yuboradi.
Ularning belgisi shu. Qo'li bog'langan holda keladi. Uni yechish kerak. Yo yechish kerak, yo uni otib yuborish kerak jahannamga qarab. Uni yechadigan nima ekan? Adil. Keladi adil. Qanday holatda Alloh biladi, lekin keladi. Uni qo'lini yechib qo'yadigan adil bo'ladi. U adil shu dunyoda u qilgan ish bo'ladi. Shu dunyoda o'tirgan idorasida, kichkina kursisida o'tirib adil qildingmi, javr qildingmi? O'shani ertaga ko'rasan. O'sha mahallangdagi musulmonning himoyasini qilib, o'shani nomini bulg'amasdan oqlab, yaxshi deb yozib bersang, bu adil. Yoki rayoningdagi musulmonlarni himoya qilib, yolg'on gapirsang prezidentga, bu adil bo'ladi. O'sha tepangda o'tirganini yolg'on bilan bo'lsa ham zulmdan to'xtatib qolsang, bu adil bo'ladi. Rost bilan ham yozib bergan bo'lsang, javr bo'ladi. Rostdan soqol qo'ygan, rostdan namoz o'qiydi, rostdan Qur'on o'qiydi, rostdan dars beradi, Qur'on o'qitadi, uyda bolalarni bekitib o'qitadi. Rost. Sen shu rostni gapirib do'zaxga ketasan. Shu qiyomat kuniga borganda 10 ta odamga rahbar bo'lgan bo'lsang ham, mahallada 10 ta emas, yuzlab, minglab odamlar yashaydi. Albatta mahalla raislari, albatta hokimlar, albatta direktorlar, maktab direktorlari va hokazo albatta, demak mana shu hadis o'shalarga tushadi. Ya'ni bo'yniga qo'li bog'langan holda qiyomatga boradi, o'sha yerda ko'riladi. Yo adolat kelib yechadi, ular qahramonlar bo'ladi. Mayli bu dunyoda uni bilmasa ham, lekin odamlar biladi. Mana Hakimjon qora aka rahmatli haqlarida Alloh rahmat qilsin, yaqinda vafot etdilar-ku. U kishi shunaqa og'ir zamonlarda ham uylarda, joylarda, mahallalarda yashirin maktablar tashkil qilib, bolalarni o'qitganlar Qur'onga, islomga. Qanaqa qilib bilmay qolishi mumkin KGB. O'sha paytda bilgan, ba'zida qamagan, ba'zida bilmaganga solgan, ba'zida o'sha mahalladagi iymonli mahalla raislari yashirgan. O'shalar himoyasiga olgan. Ular yo'q, biz mahallamiz tinch, hech narsa yo'q deb yozib berdi. Chaqimchilar, munofiqlar, xoinlar, ehtimol kofirdir u. Alloh biladi. Bilmaymiz ichini. Namoz o'qib yurgan kofir bo'lishi ham mumkin. O'shalar chaqib turgan. Lekin qaysi bir iymonli rais uni yopib turgan. Ana o'sha adil, ana u javr. An Hisham ibn Hakim ibn Hizam radhiyallohu anhu qala. Bu kishidan bo'lgan rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam innalloha yu'azzibu allazina yu'azzibuna fid dunya. Alloh taolo bu dunyoda odamlarni azoblaydiganlarni albatta oxiratda azoblaydi deganlar. Ya'ni bu turma xo'jayinlari, qamoqxona nozirlari, yuqoridagi gaplar hammasi ularga ham taalluqli. Eng ashaddiy zulm, qiynoq, yomon ishlar sodir bo'layotgan o'sha yerda eng qattiq azoblar sizlarga bo'ladi. Ey qamoqxona nozirlari, ey tergovchilar, sizlar tayyor bo'linglar, o'zingizlar xuddi shunday azob, undan ham ko'ra qattiqrog'ini tortishga. Agar qo'rqmasanglar, shunaqa mard bo'lsanglar, shunaqa botir bo'lsanglar, sizlar ham tayyor turinglar. Ko'rasizlar, Alloh ko'rsatadi sizlarga, yo bu dunyoda, yo oxiratda hech qachon hech narsa qolib ketmaydi. Albatta, kimki Allohdan qo'rqsa, tavba qilsin, o'zini qutqarib olsin. Navbatdagi mavzumizni zolimlar pinjidagi odamlarga deb atashimiz mumkin. Bular mansabdor bo'lmasligi mumkin. Yoki mansabdorlar ham buni ichiga kiraveradi. Zolimlarni pinjiga kirib olgan odamlar bo'ladi. Ular oddiy odamlardan ham bo'ladi. Unga hukumat pul to'lamaydi. Oylik ham bermaydi. Tekin malaylar bo'ladi, tekin xizmatkorlar. Hayronsiz, ular o'zini shu bilan baxtli his qiladi. Haligi qo'pol narsa, lekin o'shandan ham battar, ya'ni qarg'a go'ngni cho'qib baxtli his qiladi o'zini. Qarg'a qaq etadi, ko'ngli choq etadi deydi. Ular ham shu borib qaqillab keladi, chaqimchilik qilib. Birov bir tiyin bermasa ham o'zicha xursand esim berdi ishlaydi u. O'zini shunday mansabda his qiladi. Zolimlarni pinjiga kirib olish, astag'firullah, nauzubillah. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Li Ka'b ibn Ujrata Ka'b ibn Ujraga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nasihat qildilar: "A'azakallohu min imarati sufaha", ya'ni safihlar, nodonlar, ahmoqlarning amirligidan Alloh seni asrasin. Ahmoq rahbarlardan seni Alloh asrasin. Qala va ma imaratu sufaha, ahmoqlarni amir bo'lishi, amirligi qanday bo'ladi deb so'radilar.
payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, umaro yakununa ba'di la yahtaduna bihadyi, mendan keyin amirlar kelishadi, ular mening hidoyatim bilan hidoyatlanmaydilar, men ko'rsatgan yo'lga yurmaydilar. Vala yastannuna bi sunnati, mani sunnatlarimni qabul qilmaydilar, unga amal qilmaydilar. Faman saddaqahum bi kadhibihim va a'anahum ala zulmihim fa ulaika laysu minni wa lastu minhum va la yuriduna alayya al-hawd. Kimki ana o'shalarning yolg'onlarini tasdiq qilsa, ularni zulmiga yordam bersa, bas ular mendan emaslar, men ulardan emasman, ular mening havzu kavsarimga kelmaydilar dedilar. Kimki ularni yolg'onlarini tasdiq qilmasa, ularning zulmlariga yordam bermasa, bas ana o'shalar mendan va men ulardanman, qiyomat kuni havzu kavsarga keladilar ular dedilar. Ahmad rivoyatlari, Nasoiy, Termiziy rivoyat qilgan va Alboniy sahih sanagan hadis. Mana bu hadisda demak zolimlarni, zolim podshohlarni, zolim hukmdorlarning yolg'onini tasdiqlab turgan odamlarga tegishli. Bular haligi aytganingizdek mansabdor bo'lish shart emas. Uyda o'tirib ham o'zi hali sharti ketib parti qolgan deganlar ham bo'ladi ba'zida. Ular ham endi shundoq zamon bo'lsa yana nima kerak bularga deb turadiganlar bo'ladi-ku. Hoy, esimizni yig'aylik. Allohdan qo'rqaylik. Qabr hayoti bor. Bu dunyo hayoti o'tib ketadi. Sizga pensiya berayotgandir yoki sizga nafaqa berayotgandir. Ha, bu narsa bo'lmaydi qabrda. Pensiya bo'lmaydi qabrda. Qabrda nafaqa olib bo'lmaydi. Qabrda azob bo'ladi. Qabrda yo jannatdan darvoza, yo'lak bo'ladi. Jannatdan yo'lak ochilib, u yerdan rizq nasiba kelish uchun bu dunyoda siz rost gapirishingiz kerak. Ha, bu zolim bu deyish kerak. Bu shunaqa zulm qilyapti xalqqa deb ko'chaga chiqib ayta olmasangiz, uyda ayting. Bolalaringizni yig'ib ayting. Qo'rqsangiz telefonni uzib qo'ying. Eshikni quplab qo'ying. Televizorni o'chirib qo'ying. Keyin bolalaringizga ayting, bu zolim bu deng. Ehtimol kofir bu deng. Alloh biladi lekin. Bu zolimligi aniq. Buning xodimlari, xizmatchilari ko'p zolim deb ayting. Rost gapiring. O'shanda inshaalloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning havz kavsarlariga borasiz. Rasululloh qaytarmaydilar inshaalloh. Rostlik kerak, birodarlar. Avvalam aytganmiz-ku, sidiq bilan ixlos qaysi biri birinchi keladi? Ixlos yoki iymon, sidiq qaysi birlamchi deganda nima deyilgan? Birlamchi sidiq, rostgo'ylik birlamchi. Rostgo'y bo'lgan odamda iymon bo'ladi. Rostgo'y bo'lgan odam musulmon, mo'min bo'ladi. Rostgo'y bo'lmasa u munofiq, kofir bo'ladi. O'sha mo'min bo'ldim, musulmon bo'ldim deb namoz o'qib turib yolg'on gapirayotgan odamlar rostgo'y bo'la olmagan odamlar. Ularning qalbida ixlos bo'lmaydi. Ixlos bo'lishdan avval sidiq kelish kerak. Rostlik keladi, keyin u rost gapiradi. Zolimni zolim deydi, odilni odil deydi. O'shalar keladi Alloh taoloning rasuli huzurlariga. Endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kimki amirlarni huzuriga boradigan bo'lsa, ularni yolg'onini tasdiqlaydigan bo'lsa, mandan emas dedilar. Lekin bugungi kunda amirlarni huzuriga borib, ularni huzurida nima ishlar qilishadi odamlar? Musulmonlarning ichidan shundaylar ham borki, ular mana shu zolimlarga qarshi so'z aytganlarni yoki adil talab qilganlarni, haq talab qilganlarni qo'rqitishadi. Nima bilan? Qur'on bilan qo'rqitishadi, hadis bilan qo'rqitishadi, havorijsan deb qo'rqitishadi. Sen havorij bo'lib qolasan, yo bo'lib qolding. Allaqachon bo'lib qolgan qilib e'lon ham qilib yuborishadi. O'zlari ham qiyomatdan qo'rqishlari bo'lardi. Agar o'zi shu gapni aytayotgan odam qiyomatdan qo'rqqandan aytayotgan bo'lsa, Alloh alam kechiriladi u odam. Qiyomatdan qo'rqib turib, agar shu noto'g'ri gapni gapirsa, ya'ni haqni talab qilayotganlarni qoralasa, uning fikridagi chalkashlikdan kelib chiqadi. Uni hisobini Alloh qiladi. Lekin o'zi zolimdan qo'rqqani uchun musulmonlarga shunday deb gap otayotgan bo'lsa, buni ahvoli yomon bo'ladi. Yolg'onni tasdiqlagan bo'ladi bu ham. Oyatlardan, hadislardan keltirib, ularni tafsir qilib, balkim masjiddan turib, balkim uydan o'tirib, balkim dars berib, kaseta orqali, kitob orqali
agar podshodan qo'rqqani uchun shunaqa xorij bo'ldi, bu podshoga qarshi bosh ko'tardi, e'tiqodiga xilof ish qildi degan narsani aytayotgan bo'lsa, buni holati ma'noga tushib qoladi. Ya'ni o'sha yolg'onni tasdiqlaydi. Yolg'onni tasdiqlaydiganlar qo'rqqandan tasdiqlaydi ko'pincha. O'zi shunaqa e'tiqodga ketib qolgan bo'lsa, aqlida o'zi bir gap bo'lsa, fikrida bir gap bo'lsa, tafakkurlash, fikrlash tarzi ham bo'ladi odamlar. Uni ijtihodi ham bo'ladi, xato ijtihod ham qiladi odam. Xato o'ylab qo'yish shunaqa qilsa. Lekin uni shahvat deydi, shubha va shahvat kasali. Ya'ni nafs kasalidan kelib chiqib odamlarni qoralayotgan bo'lsa, uning ahvoli og'ir. Endi o'shanday podsholarga yaqin yurgan odamlar, oyatlarni biladigan, hadislarni biladigan, podshoga, davlat rahbariga, prezidentlarga yaqin yuradigan odamlar bu yoqdagi odamlarni haq gapidan qo'rqishsa yoki uni yomon ko'rishsa, bosh ko'tarishni istashmasa, mitinglarni yomon ko'rishadigan bo'lsa, namoyishlarni yomon ko'rishadigan bo'lsa, o'zlari tezroq, ko'proq nasihat qilish kerak. O'sha zolimni oldiga kirib aytish kerak. Buni qilmang, podshohim. Jonim sizga fido bo'lsin. Bu ishlarni qilmang, to'xtang, bu zulm. Xalq qiynalib ketdi, deng. Hoy. Oyat hadisni biladigan inson, agar siz haq talab qilib chiqqanlarni kutib turgan bo'lsangiz, o'shalarni chiqishini kutib, shularni qanday qilib qaytarsak bo'lar ekan, qaysi oyatlarni olib kelib, qaysi hadislarni olib kelib, ko'tarilgan haqni bossak bo'lar ekan deb tayyorgarlik qilayotgan bo'lsangiz, undan oldinroq siz u yoqqa boring. Yuqoriga qarab, o'sha yoqni tinchitishga, o'sha yoqni isloh qilishga harakat qilganingiz afzal bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunga buyuradilar. Afzalul jihad kalimatu haqqin inda sultonin jair. Jihodning afzali zolim podshohning huzurida haq so'zni aytishdir deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Mana shunday birodarlardan shunday tanqidlar keladiki, bu podshomizni, davlat rahbarimizni bular haqorat qilishadi, tanqid qilishadi. Bu g'iybat bo'ladi. Islomda oldiga borib nasihat qilish kerak. Xo'p, baraka toping, birodar. Siz agar nasihat qilayotgan bo'lsangiz, bu shu darajada ketmagan bo'lardi. Siz o'sha yashirin tarzda nasihat qilgansiz, qilasiz deb o'ylab keldida odamlar. Sizlar o'sha yashirin tarzda uni nasihat qilib tutib turibsizlar deb odamlar 30 yil kutdi masalan, yoki mana O'zbekistonda 20 yil bo'lyapti, kutyapti odamlar. Sizlar nasihat qilyapsizlar yashirin tarzda, oshkora gapirsa g'iybat bo'lsa, oshkora gapirsa haqorat bo'lsa, uni hurmatini to'kish bo'lsa, aslan uni hurmatini joyiga qo'yib chiroyli nasihatni qilasizlar deb umid qilib o'tirganlar ham bo'lsa kerak. Xo'p, nimaga endi ular nasihatingizni olmayapti? Yo'q, nasihat bo'lmayapti shekilli-da. Chunki ular nasihat qilishga qo'yadigan odamlar deb o'ylaysizmi? Qo'ylar qanday qilib bo'riga nasihat qilsa bo'ladi? Aqlga sig'adimi shu narsa? Yeb qo'yadi-ku o'sha onda. O'tdan uni kalla pochasi chiqishi mumkin-ku. Subhanalloh. Ular nasihatni bir pulga olmaydi. Olsa, televizorga chiqib yoki gazetada, matbuotda bir oshkora ham bir nasihat qilsanglar, ancha o'xshardi, chiroyli chiqardi. Lekin u narsalar yo'q. O'sha narsalar yo'qligi uchun ham odamlarni bosh ko'tarishga tayyor bo'lish kerak. Endi unga har kim har xil tayyorgarlik qiladi. Mana eshityapmiz, O'zbekistonda ko'rganlardan kelgan xabarlar, aviatsiya zavodi tomonidan bir atroflarni to'sib qo'yib, qancha bir hududni o'rab olib, o'sha yerda hozir mashqlar o'tkazishayotgan ekan. Ya'ni o't o'chiruvchi mashinalardan 10-20 tasini tizib qo'ygan, ichida har xil odamlar, ya'ni o'sha yerda bir spektakl qo'yilayotgan ekan. Xalq ko'tarilyapti, unisini bostirishyapti, qanaqa qilib o'q otmasdan, odamlarni o'ldirmasdan bostirish, suv bilanmi, boshqa bilanmi. Xuddi shunga o'xshab xalq ko'tarilib qolsa, odamlar zulmga bo'ldi endi, zulmni bas qil deb o'zini haqni talab qilib chiqadigan bo'lsa, uni qanday qilib bostirish haqida o'ylayotganlar, chiroyli so'zlar, she'rlar, qissalardan o'ylayotgan bo'lsanglar kerak. Oyatlar va hadislarga ham murojaat qilayotgan bo'lsanglar kerak. Umringizda Qur'on o'qimagan, Qur'onni varaqlayotgan bo'lsanglar kerak. Bu ko'tarilayotganlar musulmonlar bo'ladi, bularga endi hozir Qur'on kerak, bularga oyat bilan bosish kerak, hadis bilan bosish kerak deyotgan bo'lsanglar, sizlarga to'g'ri yo'lishga foydasi yo'q. Buni qilmanglar. Odamlar, musulmonlar ko'tarilib ketgandan keyin qiyin bo'ladi. Uni oldini olishning eng yaxshi yo'li sizlar marhamat qilib prezident oldiga boringlar. Unga nasihat qilinglar. Prezidentingiz aqlli-ku juda ham. Mehribon-ku juda ham. Yozinglar oshkora, gazetda yozinglar, radioda chiqib gapiringlar. Nima qiladi?
hech narsa qilmaydi, o'ldirmaydi. Sizlar ishonasizlar-ku unga. Mana bu yaxshi yo'l, to'g'ri yo'l. Yana bir narsa bor. Bilib qo'yinglar, o'sha zulmni xizmatchilari, zolimlarning yonida turib ularni oqlayotganlar, sizlar uni yaqinida yashayotgan odamlar, onalar va ayollarni qarg'ishga qolgan odamlar yoki qarg'ishni olayotgan odamlar. Bilinglar shuni. Uzoqdadirsizlar, yaqindadirsizlar, lekin o'zingizlarni ajratib olinglar. Chiziqni qayoqdasizlar? Ariqni qayoqdasizlar? Musulmonlar tomonida, mazlumlar tomonidamisizlar yoki zolimlar tomonida, mansabdorlar tomonida, zo'ravonlar tomonidamisizlar? Bilinglar, o'sha qarg'ishlar, duolar osmonga ko'tarilib qaytib yog'ilayotgan bo'lsa, ariqni u yoqqa yog'ilayotgan bo'ladi. Chiziqni u yoqqa yog'ilayotgan bo'ladi. Mazlumlardan ko'tarib farishtalar zolimlarning ustiga yog'dirishadi. Sizlar ham mahalla raisidirsizlar, posbondirsizlar, milliy xavfsizlik xizmatini agenti, ayg'oqchisidirsizlar, maktabni direktori yo o'qituvchisidirsizlar, tashkilotni direktori, raisi yo rayon hokimi yoki vazir yo ichki ishlar vazirligi yoki va hokazo va hokazo kim bo'lsanglar ham, agar mo'min bo'lsanglar, musulmon bo'lsanglar, mazlumlar tomonda bo'linglar. Mazlumlar tomonda bo'lsanglar, mazlumlarni yaxshi duosiga musharraf bo'lasizlar. Zolimlar tomonda turgan bo'lsanglar, bilib qo'yinglar, qarg'ish bizni emas, lekin mazlumlar qarg'ib boradi. Uni og'ziga biz xo'jayin bo'lmaymiz. Onalar, qizlar yig'layapti qanchasi. Otasi yo'qolgan yoki qamalgan. Uni o'sha sizlar qamagansizlar. Sizlar buyruq bilan qamagansizlar va azob beryapsizlar hozir. Azob berayotganlar. Agar sizlarda iymon bo'lsa ozgina, islom bo'lsa ozgina, sizlarga qarg'ish tegayotgan, duo tegayotgan odamlar bo'lasizlar, ehtiyotinglarni qilinglar. Islomda bor narsalar bo'lar. Bu duolarni Alloh taolo hozir qabul qilayotganini sizlar bilmayapsizlar. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Alloh degan: "Va yaqulu robbu va izzati la ansurannaka walau ba'da hin." Izzatim bilan qasam ichib aytamanki, men albatta senga ozgina vaqtdan keyin bo'lsa ham albatta yordam beraman degan Alloh taolo. Buni Imom Tirmiziy rivoyat qilganlar. Tabaroniy, Ibn Mojah rivoyat qilganlar. Sahih hadis. Ularning xudosi nima qilib beradi? Ularning qo'ldan nima ish keladi deb o'ylamanglar. Kalta o'ylagan bo'lasizlar. Kalta o'ylayapsizlar sizlar. Yaqinda keladi. O'sha duolarga sizlar ham ularning duoi badiga qolyapsizlar. Ular o'sha zolimlarga qo'shilib sizlar ham javob berasizlar. Salasu da'awatun mustajabatun. 3 ta da'vat, duo bor, qabul bo'ladigan 3 ta duo bor deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Da'vatul mazlum, da'vatul musafir, da'vatul validi ala waladi. Mazlumning duosi, musofirning duosi, otaning bolani haqqiga qilgan duosi. Zarar duo. Nauzubillah. Mazlumning duosi qabul bo'lyapti, yozilyapti hozir. Sizlarning berayotgan azoblaringiz ham yozilyapti. Qamoqxona nozirlari, zo'ravonlar, jallodlar, shafqatsizlar, zolimlar sizlarni berayotgan azoblaringiz yozilyapti va duolar ham yozilyapti. Alloh qabul qilyapti mazlumning duosini. Yoki musofirlarning duosi, muhojirlarning duosi, vatanini, oilasini, yaqinlarini, ota-onalarini, qarindoshlarini, do'stlarini, yurtini, uyini yoki tijoratlarini, bizneslarini, hovli joylarini, pul, mol, mulklarni sizlarga qoldirib ketgan musofirlar, ular ham duo qilyapti. Ularning ham duosi qabul. Muhojirlar hammasining duosi qabul inshaalloh. Ularni jazosini olishga yo tayyor bo'linglar, yo tavba qilinglar, qochinglar sizlar ham. Ya'ni zolimdan agar kuchinglar yetmasa qochinglar. Kuchinglar yetsa tuzatinglar, nasihat qilinglar, to'g'ri yo'lni ko'rsatinglar, zulmdan to'xtang deb aytinglar. To'xtasin zulmdan. Qamoqxonadagilarni ozod qilarsin. Hozir qisqachasi bu. Yuqoridagi hadis, ya'ni 3 ta toifani Alloh duosini qabul qiladilar, etmaydi degan hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Sizning rahbarlaringiz, prezidentlaringiz, namoz o'qimaydigan, dinni yaxshi gapiradigan olimlaringiz ko'p gapirib turishadi, sizlarga eslatib turishadi-ku, Buxoriy bobomiz deb. O'sha Buxoriy bobomiz aytgan hadisda shunaqa deyilgan, mazlumning duosi sizga uradi. Mazlumning duosi qabul
Bizga o'xshagan musofir muhojirning ham duosi inshaalloh qabul. Ko'rasiz. Tortasiz. Tavba qilmasangiz, istig'for aytmasangiz va zolimingizga, yaxshi ko'rganingizga nasihat qilmasangiz. An Ibn Umar radhiyallohu anhuma qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ittaqu da'awatil mazlum fa innaha tas'adu ila as-sama ka'annaha sharar. Ravahul Hakim. Mazlumning duolaridan qo'rqingiz. Mazlumning duosiga mubtalo, ro'baro bo'lib qolishdan saqlaningiz. Chunki u osmonga xuddi olovdek ko'tariladi. Olov osmonga ko'tariladi. Duo ham shunaqa osmonga ko'tariladi. Alloh huzuriga ko'tariladi. Olovni misol qilyapti. Qo'rqasizmi olovdan? Olov yomon. Shuning uchun siz olov bilan jazolaysiz ba'zi odamlarni, azoblaysiz. Bilasizmi? Tok bilan, u ham olovning bir turi, kuydirish. O'sha olov, duo ham shunday olov. Olov bo'lib uriladi hali. Zolim albatta jazolanadi. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. رواه البخاري ومسلم. الله تعالى zolimga muhlat berib qo'yadi. Vaqt kelganda shunday tutgan paytda keyin qo'yib yubormaydi. Demak, hozir Alloh sizlarga muhlat berib qo'ygan. Ey zolimlar, ey azoblovchilar, ey qiynoqqa soluvchilar, ey tuhmat yozuvchilar, ey ayg'oqchilar, hokimlar, xalqni ezayotgan insonlar. Alloh sizlarga hozir muhlat berib qo'ygan, lekin tutadigan vaqti yaqinlashyapti. Soat sayin, kun sayin yaqinlashyapti. Hali biz so'zimizni boshida hech qanday mansabi yo'q, lekin shunaqa pinjiga kirib olgan odamlar deb gapirdik. Katta akulaning yonida yurgan kichkina baliqchilar bo'ladi-ku. Akula kattasini yeydi, endi qolgan qusg'onlarni ular yeb yuradi. Atrofida ko'rgansizlar u suratlarni. Endi bir kichkina jimjiloqdek bo'lib yurishadi. Lekin qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi degan o'sha zolimga yaqinlashganingiz sayin siz qorayib borasiz. Ularga keladigan balo sizlarga ham temasdan o'tmaydi. Yaqin turgan bo'lsangiz, o'sha yerga tushgandan keyin o'sha yumalasa, o'sha qulasa sizni ustingizga qulaydi. Shuning uchun uning yonidan ketishingiz kerak. Ya'ni zulmdan voz kechishingiz kerak. Mansablaringizdan voz kechishingiz kerak. Hokim bo'lsangiz ham, vazir bo'lsangiz ham, vazir o'rinbosari, zamministrmisiz yoki turma boshlig'imisiz, yoki o'rinbosarimisiz, mahalla va hokazo kim bo'lsangiz ham o'shanga xizmat qilayotgan kursingizdan voz kechib ertaroq o'zingizni o'zingiz qutultirib xalos qilib olsangiz, zulmdan uzoqlashgan bo'lasiz. Agar ketmasangiz, o'sha yerda yursangiz, unda ayting. Bu aytish kerak bo'lgan odamlar juda ham ko'pchilik. Ilm ahli ichida ham bor. Oyat hadisni biladiganlar yoki boshqacha yo'lda biladiganlar. Ular aytishlari kerak. Ya'ni zolimingiz musulmonlarni ozod qilsin. O'g'irlagan imomlarni, talabalarni, musulmonlarni qo'yib yuborsin. Toki hali biz yuqorida aytganimizdek, qaro kunlar boshlanib qolmasdan avval, dunyoni u yerda bu yerda bo'layotgan narsalar bo'lmasdan avval, odamlar ko'tarilmasdan avval, pichoq suyakka yetmasdan avval shuni chorasini ko'rayotgan bo'lishingiz kerak. Siz ham qo'shilib, hammangiz bitta aravadasiz. Shuning uchun hammangizning tashvishingiz shu-ku. Shuning uchun hammangizga maslahat shu. O'sha kattangizga aytishingiz kerak. Musulmonlarni ozod qilsin. Qamoqxonalardan chiqarib yuborsin. Qachon odamni to'polon qilib qamoqxonani buzib, lekin chiqib ketishi unaqa emas. Oldinroqdan ochib qo'yish kerak. O'g'irlangan imomlarni olib kelib qo'yish kerak. O'g'irlangan talabalarni, musulmonlarni qo'yib yuborish kerak. Yopgan masjidlarni ochib yuborishsin. Aytinglar, ochsin. 5000 ta masjid. O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin qisqa vaqt ichida 5000 ta masjid ochildi. Hozir esa cherkov, sinagogalarni qo'shib hisoblaganda 2200 ta ekan. Hijobga qarshi qonunlarni bekor qilsin. Maktabda ro'mollarni tortib, yechib, yirtib olishlarni bas qilsin. Ba'zi juda ham haddan oshib ketgan uyatsiz o'qituvchilar, direktorlar, ular ham o'zlarini isloh qilib olishlari kerak. Maktabda, ishxonalarda ro'molga qarshi qilishlarini to'xtatishlari kerak. Hajga borish yo'llarida qo'yilgan to'siqlarni olib tashlash kerak. 40 yoshgacha anaqa manaqa degan gap so'zlarga hojat yo'q. Hamma o'zi biladi necha yoshda hajga borishni, o'zi hal qiladi. Balog'atga yetgandan keyin haj farz bo'ladi. O'zi hal qiladi.
unga xo'jayinlik qilish kerak emas. Maslahatlashgan ota-onasi bor. Borishga, kelishga qurbi yetsa boraversin. Yo'lni ochib qo'yish kerak. Xuddi shunga o'xshab juma kunlari juma namozlariga kelgan maktab o'quvchilariga tegish kerak emas. Ularni qo'rqitish kerak emas. Ularni yo'lini to'sish kerak emas. Bu yerga o'qituvchilar turib olib, o'zingizlar xunuk ko'rsatib, rasmga olib, yozib nima keragi bor? O'zingizlar xor qilib, o'shana qilib turgan odamlar xor odamlar. O'zini xor qilgan, Allohning g'azab nazariga tushib turgan, musulmonlarning nafratiga tushib turgan bo'lasizlar. Shu musulmonlarning bolalarini ketidan quvib, masjidgacha borsanglar. O'zingizlarga yarashmagan ish bu. O'zingizga loyiq ish qilishinglar kerak va biz bunaqa ishlarni qilmaymiz deb aytishinglar kerak. Juma kunlari, demak, talabalar, o'quvchilar bemalol juma namozlariga borib kelaversin. Hech narsa qilmaydi. Mana Yevropa mamlakatlarida, G'arb mamlakatlarida bolalar bemalol birinchi sinf o'quvchisi ham hatto men jumaga boraman desa, xo'p, mayli, nechida borasan, nechida kelasan, aytib qo'y, ketaver deydi. Hech narsa bo'lmayapti. Ularni tomi uzilib tushmayapti boshiga. Hech narsa qilmaydi. Qo'rqmanglar. Bemalol jumaga borib kelaversin. Ramazon oyida tarovih namozini o'qiyman deganlarga eshiklarni, darvozalarni ochib qo'yish kerak masjidlarni. Yoshlarni haydash kerak emas. Militsiya xodimlari o'zingizlarni xunuk ko'rsatib, sizlar ham yomon so'zlarni olib, odamlar ichida so'kayotgan bo'ladi sizlarni. Nima hojat sizlarga? Dunyoga bir marta kelasizlar. Odamlarning la'natini, so'kishini eshitishga kelasizlarmi? Odam bo'lib dunyoda so'kish eshitib, musulmonlarning ko'ziga xunuk ko'rinib, yomon ko'rinish uchun tuqqanmi onalaringiz sizlarni? Subhanalloh. Hayotda qadriga yetinglar. Agar shu shapka, shu forma bilan shu la'nat olish kerak bo'lsa, arzimaydi unga. Yo'q, tirikchilikning boshqacha yo'llari ham bor. Sizlar mayli formani kiyib, shapkani kiyib, musulmonlarning himoyasini qilinglar. Shunga yo'l topinglar, yo'l qidiringlar. O'shanda Misrdagi kabi askarlarni oddiy xalq quchoqlab bag'riga bosib, armiya bilan xalq bir degan shiorlar bo'ldi. Shunga o'xshab O'zbekistonda ham militsiya bilan xalq bir degan so'z yaxshi. Militsiya poraxo'r, militsiya haromxo'r, militsiya zinokor, militsiya bosqinchi degan gapni nima keragi bor? Militsiya ham odamning bolasi-ku. Sizlarning ham onalaringiz yaxshi umidlar bilan tug'gan-ku sizlarni ham dunyoga. Yaxshi odam bo'lish mumkin. Militsiya bo'lib faqat yomon bo'lish emas. Militsiya ham yaxshi bo'lishi mumkin. SMB ham yaxshi odam bo'lishi mumkin. Bo'lsa bo'lar, qo'ldan kelsa. Soldat, askar, harbiy bu ham yaxshi odam bo'lishi mumkin. Vazir, hokim, prezident mumkin. Yaxshi prezident bo'lishi mumkin emasmi? Mumkin. Bo'lyapti-ku, mana ba'zi davlatlarda bor-ku. Masalan, Turkiyaning bosh vaziri nisbatan yoki boshqa joylarda ham olsa, ba'zi bir ibrat oladigan joyi bor. O'shalardan o'rganish kerak. Xalqqa ko'p zulm o'tkazish kerak emas. Uylarda odamlar yig'ilib Qur'on o'qiyotgan bo'lsa, uni yozib bermanglar. O'lganinglarda Qur'on o'qiganda foydasi bo'lmaydi sizlarga. Ayg'oqchilar, posbonlar, sizlar narkomanlarni topinglar, o'g'irlarni topinglar, o'shanga ayg'oqchilik qilsa bo'ladi. Ayg'oqchilik mumkinmi, mumkin emasmi deganda, mana shunaqa narkomanlarni, o'g'ri, muttahamlarni to'g'ridan-to'g'ri borib ushlasa qochib ketadi-yu, qarab o'tirmaydi-ku ular ham. O'shalarga ayg'oqchilik kerak. Ularning izini quvish kerak. Yashirincha yo'llar bilan, usul bilan qo'llab shularni topsa bo'ladi deyilgan. Marhamat qilib sizlar o'shanaqalarni ketiga tushinglar. Agar sizlar Qur'on o'qiyotganlarni, aqiqa qilayotganlarni yoki bir yig'in qilayotganlarni yozib berayotgan bo'lsanglar, bilib qo'yinglar. Sizlarga Qur'on o'qishdan, o'lganlaringizda yoki janoza o'qishdan foydasi yo'q. Do'zaxga ketasizlar. Sizlar musulmonlarni jinoyatchi deb qamoqqa tashlashga xizmat qilayotgan bo'lsanglar, juda ham yomon ishni qilayotgan bo'lasizlar. Sizlar dindan chiqib kofir bo'lib qolayotgan bo'lishingiz mumkin. Musulmonman deyish o'zi yetmaydi. Musulmon bo'lgan odam musulmonlikka muvofiq ishni qiladi, amal qiladi. Hijobga qarshi gapirmaydi, harakat qilmaydi, qo'lini tugul, tilini ham tekkazmaydi hijobga. Musulmonlarga ham shu, qo'lini ham, tilini ham tekkazmaydi. Musulmon odam. Al-muslim axul muslim. Musulmon musulmonning birodari-ku. Siz uyingizda o'zingizni, ukangizni, uni ham qamaysizmi? Prezidentingiz aytsa, ukangizni o'zini yoki otangizni yoki onangizni ham olib borib qamaysizmi? Astag'firullah, ba'zi shunaqa deganlar ham bo'lgan. Men otamni ham qamayman, onamni ham qamayman degan. Ular oqpadar degan gaplar bo'ladi-yu, Alloh hazrati. Shunaqa bo'lib qoladi u. Lekin umid qilamizki, ko'p militsiya xodimlari, ko'p askarlar musulmon. Ular o'zi musulmon hisoblaydi, lekin ko'pchiligi bilmaydi. Islom hukmlarini bilmaydi. Johillik bor.
Shundan kelib xato noto'g'ri ishlarni qiladi. Lekin islomni tushunsa, musulmonlarni tushunsa, kimligini, o'zini ham kimligini bilsa, inshaalloh yaxshi ishlarni qiladi. Musulmonlarni ketidan qovmaydi. Ularga yordam beradi, ularga yo'llar ko'rsatadi. Mana uni qilinglar, buni qilinglar, mana o'qisanglar, mana ish bo'ladi, yaxshi bo'ladi deb shunday tajribalarni musulmonlarning foydasiga ishlatinglar. Endi o'sha haligi musulmonlar haqida yomon gaplarni gapiradigan insonlar, ular uchun yana bir gap, havorij bo'ldi, bosh ko'tardi, dinga xilof ish qildi deb tezda hukmni o'qib oladigan odamlar bor. O'shalar sizlar yaxshi ko'rgan odam shu ishlarni qilsa indamayapsizlar. Ya'ni shu bundan yomonroq ishlarni qilayotgan mahalda indamay turibsizlar-ku, buni nima deb oqlaysizlar? Musulmonlar miting qilsa, boshqa qilsa, bu harom, piket harom, miting bid'at, namoyish makruh va hokazo. Shunaqa buni to'xtamasdan darrov javobini beraverasizlar-ku. Nimaga hijobni qoralaganda indamaysizlar? Nima uchun musulmonlarni azoblasa indamaysizlar? Ular o'zi aybdor deyshadi. Ular o'zi aybdor musulmonlar. Xo'p, aybdorni shunaqa qilsa bo'ladimi? Sizlar ham shunaqa qilasizlarmi aybdorni? Bitta aybdor ushlab olsanglar, sizlar o'shaning o'rnida o'tirgan bo'lsanglar, sizlar ham shu aybdorning orqasiga temir tiqasizlarmi? Musulmonlar o'zi aybdor. Sizlar pastda turib, chetda turib aytyapsizlar. Kimlardir musulmonlar ichida turib aytyapti shu gapni. Musulmonlar o'zi aybdor deb. Xo'p, o'zi aybdor bo'lsa shu ishni qilish kerakmi aybdorga? Sizlar shunaqa qilasizlarmi? Rozimisizlar? Xo'p, u tahrirchi bo'lsin, mayli xo'p. Yoki sizlarning ta'rifingizda ixvonchi bo'lsin. Yoki yana bir bid'atchi bo'lsin, xo'p. Yo havorij bo'lsin, xo'p. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam havorijni mana shunaqa qilib, hozir O'zbekiston hukumatı qiynayotganga o'xshab qiynasin deb buyurganmilar? Nimaga bundan qaytarmaysizlar? Nimaga buni haromligini aytmaysizlar? Otinglarni o'zgartirib aytinglar. Nominglarni o'zgartirib taxallus qilib aytsanglar bo'ladi-ku. Nima aytmaysizlar? Aslida nominglarni ochiq aytishinglar kerak chiqib. Bu harom deyishinglar kerak. Yozishinglar kerak. Lekin sizlar unaqa qilmaysizlar. Musulmonlar mitingga chiqsa harom ish qilgan deysizlar. Bid'at qildi deysizlar. Subhanalloh. Odamlarni suvda qaynatib o'ldirish mumkinmi islomda? Hayvonni qiynab o'ldirish mumkinmi? Qancha odamlarni qiynab o'ldirib yuborishdi? Suratlarni ko'rdinglar. Yoki yolg'onmi? Subhanalloh. Odamda ozgina insof, vijdon bo'lish kerak. Haqqani, nohaqqani. O'sha palon qilsa, piston qilsa, miting qilsa, o'qisa, havorij bo'ldi, u bo'ldi, dindan chiqarib yuboradi. Ba'zan dindan chiqib ketdi. Tamom bo'ldi. Do'zax qarab ketyapti. Sizni zolimingiz jannatga qarab ketyaptimi? U haqida ham bir o'ylamaysizmi? Yoki faqat miting qilganlar haqida tashvishingiz, shular haqida g'am bo'lib qoldimi sizga? Bularga mehribonmisiz? U zolimizga ham mehribon bo'ling. Uni ham boradigan joyini eslatib qo'ying. Bular dindan chiqqan bo'lsa, u nima bo'ldi ekan? U dindan allaqachon chiqdimi yo u dinga kirmaganmi? O'shaning uchun u chiqmaydimi? Ayollarni hozir qamoqxonalarda azob chekayotgan, qiynoq ostida, tahqir ostida qolayotgan musulmon mo'mina ayollar haqida nima deysiz? Ey zolimning xizmatkorlari yoki uning yonini olayotganlar, uni himoya qilayotganlar, ayollarni xo'rlanishiga hech ham chidab, sabr, toqat qilib bo'lmaydi. Subhanalloh, la ilaha illalloh, la havla va la quvvata illa billah. Lekin shunday holatda yana zolimi tarafini olish, uni yonini bosish, buni qanday tushunib bo'ladi? Alloh hammamizni kechirsin. Alloh bizni ojizligimiz, zaifligimiz, qo'limizdan ko'p narsa kelmayotganligini Alloh kechirsin. Dilimizni to'g'ri qilaylik. Tilimizni to'g'ri qilaylik. Rost gapiraylik. Zolimni zolim deylik, mazlumni mazlum deylik. Alloh taolo mazlumlarimizga ozodlik bersin. Zolimlarga insof bersin. O'sha zolimlarning tarafini olib duo qiladiganlarni duosiga biz ham qo'shilamiz. Insof bersa, hidoyat bersa bizga ham yaxshi. Kim xohlaydi to'polonni? Kim xohlaydi qon to'kilishlarni? Kim xohlaydi portlashlarni, ag'dar to'ntarlarni? Hozir Liviyada bo'layotgan qirg'in barotlarni kim xohlaydi? Hech kim xohlamaydi. Lekin bunga olib kelayotganlar, sizlar bilinglar, tushuninglar, sizlar ham birodarsizlar. O'sha boshni ko'targan xalq aybdor emas. Liviyada odamlar qirilib ketgan bo'lsa, o'sha holatga olib kelgan siz zolimingiz aybdor. Sizni jallodingiz aybdor. Siz uni himoya qilib, siz uni duosini qilib yotgansiz. Siz aybdorsiz.
Siz hech u haqda yomon gapirmaysiz. Mana 20 yillab, necha 10 yillab o'tyapti, yomon gapirmadingiz bir og'iz. Tuzalmayapti-ku. To'g'ri, sabr qilishimiz kerak. Hali ham sabr qilamiz. Lekin sabr bilan birga harakat qilishimiz kerak. Nasihat qilish kerak. Nasihatni eshitib keyin sabr qilish kerak. Indamasdan o'tirib sabr qilish emas. Nasihat qiling, zulm ko'ring, sabr qiling. Ana u sabr bo'ladi. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم أمتي تهاب الظالم أن تقول له إنك أنت ظالم فقد تودع منهم. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, mani ummatimni ko'rsangiz, agar zolimga qarab, san zolimsan deb ayta olmayotgan bo'lsa, undan qo'rqayotgan bo'lsa, haybatlanayotgan bo'lsa, u ummat o'z holiga tashlab qo'yiladi. Bu hadisni ba'zilar zaif deyishar ekan. Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis. Lekin Ahmad Shokir buni sahih sanagan ekanlar. Sahhahahu Ahmad Shokir wal Hokim va sahhahahu va wafaqahu az-Zahabi fi at-Talkhis. Yuqoridagi hadisni, ya'ni ummatim zolimga qarshi so'zni aytayotgan bo'lsa, o'sha ummat voz kechiladigan, tashlab qo'yiladigan ummat bo'ladi deb. Ya'ni odamlar zolimini tanish kerak va unga o'zini so'zini ayta olish kerak. Shavkani yozarlar. Ya'ni hasilhu anna tarkal amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar amaratul khizlan va ghadabur robbi. Na'uz billah. Amr ma'ruf qilmaslik, nahy munkar qilmaslik, tashlab qo'yish bu xorlik va Robbning g'azabi alomati. Na'uz billah. Sabr qilinglar deyotgan odamlar oshkora o'sha millionlab xalqning o'rnida nasihat qilish kerak edi zolimlarga. Xalqni sabr deyish bilgan odam, xo'p, xalqni sabr qildirib turib, siz gapirishingiz kerak edi bu yoqqa chiqib. Sizga jabr bo'ladi. O'sha jabrdan qo'rqib gapirmayapsiz. Joningiz shirinlik qilib gapirmayapsiz. Odamlar jonidan to'yib ketib chiqib ketyapti. Siz unga sabr deb aytishingiz o'xshamaydi, yarashmaydi. Siz gapiring odamlarning o'rniga. Odamlarni gapirishni bag'olamaysiz. Odamlar miting qilsa nima qiladi? Jim qarab tursangiz, shoshmasangiz, odamlar gapiradi, keyin ketadi. Shu bilan ancha dardi chiqadi, ichi bo'shaydi. Bu ham odamlarni tinchitishning bir yo'li, agar aqlingiz bo'lsa. O'sha g'arbdagilarning aqli sharqdagi ba'zi hokimlarning aqlidan ko'ra yaxshiroq ishlagan uchun ham mitinglar, piketlar, namoyishlarga yo'l qo'yib qo'yganda. Bu yerda ma'no bor-da. Ma'no nima? Odamlar gapirsin, baqirsin, mayli so'ksin, boshqa qilsin. Nima bo'ladi? Ichi bo'shaydi, quvvat ketadi, kuch ketadi shu bilan. U gapirmasa, boshqa qilmasa, miting qilmasa, namoyish qilmasa, ichiga to'playversa, u to'planayotgan narsa juda yomon narsa u. U lekin portlashi mumkin. U yomon atroflarni buzishi mumkin. Shunga aql yetish kerak. Odamlarning ichi bo'shaydi shunda. Keyin sal xotirjam bo'lib borib, siz aytgan duosini qiladi, ular duosini qilib turgan odamlar hamma. Agar shu ishlar bo'lmasa, u ummat o'z holiga tashlab qo'yilgan ummat. Mana Liviyaning ahvolini qarang. O'z holiga tashlab qo'yilganga o'xshagan hozir. Ochib qo'y, zolim bo'lsang ham agar ochib qo'ysang, ozgina adolat bo'lsa, sening ham joningga oro kiradi shu. Odamlarni gapirishga yo'l qo'yinglar. Shuning uchun zolimdan tarafini oladiganlar shu zolimingiz yashasin desangiz, taxtidan ag'anamasin desangiz, ayting. Mitinglarga ruxsat bersin. Piketlarga ruxsat bersin. Namoyishlarga ruxsat bersin. Qo'rqasiz-a? Piket bo'lsa, namoyish bo'lsa ag'darib oladi-ku. Qo'rqasiz. Boshqa ilojingiz ham yo'q. Mahkam turingda, Alloh xudo deng sizdan. Musulmonlarga yaxshilik qiling, muruvvat qiling, ihson qiling. O Stalin qilgandek qiling siz ham bir paytlar. Hamma yoni to'sib, mixlab, qamab, o'ldirib, qirib 30-yilda urush boshlangunga, Gitler bostirib kelgunga qadar qiladiganini qildi. Gitler bostirib kelgandan keyin aqli kirdi. Hamma yoni ochib yubordi. O'rta Osiyo, Qozog'iston musulmonlar diniy idorasi ochildi. Qamoqdagi odamlarni olib chiqib o'rnatildi. Kitoblar bostirishga boshlandi. Bo'lar ekan, shunaqa qilinglar sizlar ham. Ochinglar qamoqlarni. Masjidlarni ochinglar. Beketlarga ruxsat beringlar. Musulmonlarga yaxshi muomala qilib, namoyishlarni yo'lini ochib yuborsanglar, ag'anamaysizlar, xudo xolasa. Insofga kelib, tavba qilsanglar, iymon, islomga kelsanglar,
yaxshi odam bo'lsanglar, o'zinglar bo'lganinglar yaxshi-ku, har holda sizlar ko'proq bilasizlar, byurokratsizlar-ku sizlar. Qog'ozbozlikni, ish yuritishni, byurobozlikni bilasizlar. O'sha byurobozlik ham ish boshqarish ham kerak-da, yoki insof bilan, mo'min musulmonlik bilan, taqvo bilan bo'lsa, o'sha ishboshlik tajriba hamma joyda kerak. Bugungi zolimlar ham tavba qilsa xayr, lekin ko'pincha tavba qilgisi kelmaydi bularni. Anil Bara bin Azib radhiyallohu anhuma qala أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizni 7 narsaga buyurdilar va 7 narsadan qaytardilar deb Bara bin Azib aytadilar va mana shuning ichida nasrul mazlum bor. Ya'ni mazlumga yordam berishga buyurdilar. Ravohul Buxoriy. Shuning uchun siz bilan biz mazlumlar haqida o'ylashimiz va ularga yordam berishimiz kerak. Zolimga yaqin turganlar ham mana shu narsani o'ylashlari kerak. Ularga nasihat qilishlari va mazlumlarning yonini olishlari kerak. Zolimning yonini olish yetar bo'ldi. Zolimlarning oqibati xunuk ekanligiga mana bu hadisni o'qib yana bir hujjat keltirishimiz mumkin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hijrdan o'tayotgan paytlarida, ya'ni Solih payg'ambarning qavmlari Samud o'z joniga zulm qilgan zolim qavm bo'lib, keyin Allohning balosiga giriftor bo'lgan qavm yashagan joylardan o'tayotgan paytlarda aytgan ekanlar: "La tadkhulu masakinallazina zalamu illa an takunu bakin an yusibakum ma asabahum." Zolimlar yashagan maskanlarga kirmangiz, illo yig'lagan holda kiringiz, toki ularga yetgan musibatlar sizlarga ham yetib qolmasin, deb keyin boshlarini to'nlariga o'rab oldilar. Egarda ot ustida keta turib, shunday deb keyin boshlarini o'rab oldilar. Demak, zolimlarning oldiga kirayotgan odamlar ehtiyot bo'lish kerak. Zolimlarga yaqin yurgan odamlar ehtiyot bo'lish kerak. O'sha u zolimlar qancha o'tib ketdi? Necha minglab yillar bo'lgan o'tib ketganiga. O'sha Samud qavmi yashagan joylar shunaqa xarobaga aylangan. O'sha yerdan o'tayotgan paytlarda shunday dedilar: "Hushyor bo'linglar, o'ylanglar, yig'langlar." Ya'ni haqiqatan inson zotida hali aytdik-ku, milisiya ham yoki qamoqxona noziri ham yoki prezident ham yoki vazir ham, hokim ham, mahalla posboni ham insondir. Inson zotiga o'lganda yig'lanadi-ku, o'shalarga ham kimdir o'lsa yig'laydi, ya'ni ahvoli shu bo'ldi-ya deb yig'laydi. O'sha zolimlar ham dunyoga odam bo'lib kelib, do'zaxiy bo'lib ketishi, bu bir jihatdan o'ylasa rosa afsuslanarli narsa-da. Alloh bergan bu hayot bir martalik hayot, yaxshilik bilan o'tsin-da. Yaxshi odam bo'lib o'taylik. Shu narsani o'ylash kerak. Zolimlarni yashaydigan joylarga kirib chiqib yurganlar bor-da hozir. Zolimlarni oldiga kirib chiqib yurganlar bor. Ular yig'lab kirib chiqadi deb o'ylaysizmi? Endi ba'zi yig'lab qolish mumkin, hali yuqorida aytganimizdek. Lekin ular ko'pincha kulib chiqishadi-da. Uni kuldirishadi kirib o'sha zolimni. Chiroyli gaplarni gapirishadi, bir-birlariga yolg'onlarni almashishadi. Ular ham bular ham biladi yolg'onligini, lekin tabassum bilan qalay, hammasi yaxshi. Ishlar 5. Mana shunday qilib tabassumlar bilan chiqiladi-da u yoqqa kirib. Hali nasihat qilaman deb kirgani ham maqtab chiqadi-da. Nasihat esdan chiqib qoladi u yoqqa kirgandan keyin. Lekin zolimlar bor joyda xursand bo'lmaydi. Zolimlar yashagan joyda xursand bo'lmas ekan. Ularga bugungi kunda tiriklarga nasihat qilish kerak. Va mana bu hadisda wala zulma abdun bimazlamatin fayasbiru alayha illa zadahullohu azza va jalla biha izzan deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qaysi bir odam zulm ko'radigan bo'lsa va o'sha zulmga sabr qiladigan bo'lsa, Alloh albatta uning izzatini ziyoda qiladi. Ya'ni aziz qiladi o'sha odamni. Shuning uchun zolimlarga haq so'zni aytish yoki chiroyli qilib mayli nasihat qilish, uning keyindan keladigan narsalari bo'ladi va o'shanga sabr qilish insonga nima olib kelar ekan? Izzat olib keladi. Lekin ko'p odam xorlik deb o'ylaydi. Xorlik olib keladi deydi va shuni qilmaydi. O'shuning uchun ular o'zini aziz deb biladi. Issiq uyda vatandan quvilmadi, ishdan haydalmadi, ishlayapti, o'zini uyda yashayapti, aziz go'yoki. Shu to'g'rimi? Lekin bunaqa emas. U xor. Zolimga so'zni ayta olmaydi, haqni gapira olmaydi, yolg'onni gapiradi, u xor bo'lib yashayapti. O'zini uyda, o'zini vatanida zolim bilan yaxshi aloqasi, munosabatlari, chiroyli yo'llarni topib olgan, yo'llarni bilib olgan. Bu xorlik. Uning aksi demak azizlik.
siz haq so'zni ayting, zulm ko'rasiz, zulmga sabr qiling, aziz bo'lasiz. Mazlum bo'lib sabr qilib aziz bo'lishingiz yaxshi. Sizni mazlum bo'lmayin deb zolimga qo'shilib, xor bo'lib, zolim bo'lib yurgandan ko'ra. Alloh taolo hammamizga azizlik nasib etsin. Zulmni daf etishni so'raymiz. Zolimlarga insof, haddan oshganlarga Alloh taolodan kifoyalik so'raymiz. Alloh taolo O'zbekiston xalqini ham zulmdan ozod qilsin. Mazlum musulmonlarni, eng avvalo mazluma opa-singillarimizni Alloh taolo zolimning zindonidan ozod qilsin. Qolgan mazlumlar, birodarlar, mo'min musulmonlarni ham Alloh taolo yorug'likka chiqarishini so'raymiz. Yo'qolgan, o'g'irlangan ulamolarimiz, talabalarimizni ham Alloh taolo huzurimizga, siz bilan bizning bag'rimizga yetkazishni so'raymiz. Alloh taoloning hammamizga tavfiq, hidoyat so'rab, yaxshiliklar bilan erishishimizni, maqsadlarimizga, g'alabaga, ozodlikka, erkinlikka, zulmni daf etishga, shu maqsadlarga tinchlik bilan, yaxshi so'zlar bilan, o'zaro bir-birini tushunish bilan erishishimizni Alloh hammamizga nasib etsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.